Hop qaranglar, hozir mana kuz fasliga kirib keldik. So'rashdi, balog qachon iste'mol qilsa bo'ladi? Mana balogni yeydigan payti keldi. Baraka topkurlar, balog iloji bo'lsa Tri daryoda suzib yurgani yo'qki, ko'zingiz bilan ko'ringki, o'sha akvariumda suzib yuribdi balog. Endi uni iloji bo'lsa, o'sha qovurilgani zo'r bo'ladi. Yana dimlangani ham zo'r. Kimdir dimlanganini yaxshi ko'rishi mumkin, lekin balogda shunaqa moddalar borki, subhanalloh, fosfor bor. Bu miyangizga, ko'z a'zolaringizga kelgan yana immunitetingizni ko'taradi. Iloji bo'lsa men tavsiya qilardim. Uyda uchastkada turadigan odamlar bo'lsa, agar shunaqa insonlarga o'zingiz paxtani yog'ini olib keling, o'choqga olov yoqing, tabiiy o'tin bilan yog' soling. Ana o'shanda balonni qovurib oilangiz bilan yeng. Mana bu nimaga men buni aytaman? O'zingiz qovurib yeganingiz boshqacha bo'ladi hardan. Ham yana yog' toza bo'ladi. Yog' toza bo'ldi degani balig'iz ham oppoqqina bo'lib, haqiqiy tanangizga vitamin olasiz. Bolalaringiz bilan, oilangiz bilan iloji bo'lsa, karom, bodring, pomidor, ko'k piyoz, chesnok, mana shu narsalar bilan iste'mol qilsangiz, xudo xolasa, miya faoliyatingizga zo'r bo'ladi. Bolalaringiz ham maktablarda zo'r o'qiydi. Yana immunitetingiz ko'tariladi. Kuzgi faslda baliq yeydigan payt keldi, iste'mol qilinglar, foydalaninglar Alloh bergan ne'matdan.